Assalomu alaykum, Hilolidan o'z YouTube kanalini ijtimoiy tarmoqda kuzatuvchi ko'pkari sevar ot ishqibozlar. Mana bugun xudo xolosa birinchi ko'pkarimiz. Mana bugun otlarni hozir maydonga olib boryapmiz. Samarqand viloyati Oqdaryo tuman bosh darxon mahallasidamiz. Xudo xolosa bugun otlarni birinma-ketin sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Qonunda boshladik, boshlamasdan turib har doim hisobdan bitta like bosib, qo'llab-quvvatlab yuboraverasiz. Qonunda ketdik. Mana bugun bu Ulxanboy akamiz Samarqanddan Troya degan, Troya degan laqabli otlar Qirg'izistondan kelgan ekan. Bugun ulug'da kuchini ko'ramiz akalar. Xudo xolosa birinma-ketin otlarni olib chiqyapti mana. Bu otlar Proda degan otlar ekan. Xudo xolosa bugun omadini bersin, ko'pkarda kuchini ko'ramiz. Ya maşallah maşallah mana. Juda zo'r o'zgardi otlarimiz. Sizlar maşallah deb ko'raverasizlar. Akalar mana o'sha mashhur karabl. Bu omad mana bugun ko'ramiz. Maşallah mana yaxshi o'zgardi. Bugun ko'pkarda omadini ko'ramiz, xudo xolosa. O'sha mashhur karabl. O mana bu o'sha mashhur boyka. O maşallah mana. Juda yaxshi o'zgardi akalar. Bugün ko'pkarda kichini ko'ramiz. Maşallah maşallah. Bugün ko'pkarda ko'ramiz. Qani qanday ishlar ekan bugun. O'tgan yil ham tashab yurgan otimiz bu. Hozir necha yoshda bu? 6 yosh. 6 yoshda mana. Omadini bersin. Otni egalarini ham otdi ham akalar. Maşallah maşallah mana. O mana maşallah yangi xarid bo'lgan otlari Qoraqush Polshadan keltirilgan. Omadini bersin. 2 yoshli toyimiz hali. Bel buni ham omadini beraversin. Maşallah maşallah. Xudo xolosa bugün kichini ko'ramiz buni ham. Chopsa 2 yoshlar. Akalar mana bugün endi xudo xolosa ko'pkarimiz, Xalil akamizni mana o'zlari. Xalil aka, assalomu alaykum. Bugün endi tilaklar o'zgira endi ko'pkarni mana bizlar ham bugün birinchi marta boshlayapmiz. Birinchi ko'pkarimiz. Shunday bo'lsin. Shunday bo'lsin. Rahmat sizga ham kattakon. Ishlarga omad, Rivoj aka. Xudo xolosa mana. Bugun xonadondamiz akalarimiz mana. Xudo xolosa bugun otlarni ko'ramiz, kichini qanday chopargan bugun xudo xolosa. Akalar mana Murodjon Fayziyev akalarimizni, Usmonxon Fayziyev akalarimizni yangi Chechen laqabli otlari mana. Bugun bu akamizni ham otlarni ko'ramiz xudo xolosa. Juda yaxshi tashardi. Do'stlar, like bosamiz, qo'llab-quvvatlaymiz. Bugun ko'pkarni tomosha qilaveramiz akalar. Bemalol yostiqqa yon boshlab ko'pkarni tomosha qilaverasiz akalar.